Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Mana sizlar bilan yana milliy telekanal orqali Achchiq chuchuk loyihasida ko'rish baxtiga muyassar bo'ldik azizlar. Men barchalaringizni kirib kelgan Navroz bilan chin qalbimdan muborakbod etmoqchiman. Boringlarga shukr. Bunaqa Navrozlarni ko'pini ko'ringlar. Kuni kecha mana hurmatli jamoadoshlar, milliy telekanalimiz ajoyib qirda, bog'da, so'qoqda juda bir katta bir sayl o'tkazishdi. Bahrimdagi men afsus sizga nasib qilmadi, nimagadir siz bormadingiz. Lekin oshlar, sumalaklar, u san'atkorlar. Indamay ketyapsiz. Estradamizni yulduzlari Iskandar bilan mazah qilib keldik. Va to'g'risini aytsam, Botir aka, mana kecha bahorda kelganini, haqiqiy bahor ichidaligimizni. Ha. Chunki biz shahar joydamiz-ku endi. Shahar joyda endi zamonaviy binolar, lekin shahardan tashqariga chiqqan tabiat qo'ynida. Tabiat qo'ynida bo'lgan qir adir tog'likda qarang qanaqa go'zal Botir aka. Sal qoldi Iskandarni varray tortib ketishiga. Kavarraylar. Mana yana yangi bir nima deydi? Majmoi joriyda deyman men. Gazetani bilasizmi? Majmoi joriyda. Qadimda o'sha Abdulla Qodiriylar zamonida gazetalarni, jurnallarni majmoi joriyda nima yangiliklar degan. Mana bu yerda qarang, mana shu milliy kanalimizni telekanal tashkil qilgan O'zbegim ayolini e'zoz uchun yaralgan degan juda katta maqolasi chiqibdi. Mana o'sha ayollarimizni o'sha oldingi ko'rsatuvimizda ham gapirib o'tirdim Ustumjon. Taqdirlanganlar orasida tikuvchilar, temiryo'lchilar, o'qituvchilar, shifokorlar, para olimpiya o'yinchilari deysizmi? Umuman juda ko'pchilikni mukofotlashibdi. Mana shu joyiga ham ofarlar yana bir bor milliy telekanalni rahbariyatiga, shu tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman azizlarim. Oldingi ko'rsatuvimizda esinglarda bo'lsa, nima deydi Muslim Mirzajonov blogerimiz ajoyib bir chiroyli gap gapirdilarki, mana shu gapni uyga borib o'ylanman deb tavba qildim. Qaysi gap? Qarang, aytdilarki, internetda dedilar, internet orqali yaxshi osh pishirsa bo'ladi dedilar. Internet orqali birovni jarohatlasa bo'ladi dedilar. Aytdim, nimaga bunaqa dedi Muslimbek? Uyga bordim. Bordimda keyin bir mahal kenezga aytyapman, ovqat bormi, ishga aytsam, bor dedi mana. Hozirgina qizingiz dedi, anaqa internet orqali dedi, ijtimoiy tarmoqdan dedi, och buyurtma berdilar dedi. Mana shundagi darrov Muslimjonni esladimki, haqiqatdan internet orqali ham ovqat qilib yesa bo'lar ekan. Qarang, shunchalik rivojlanib ketibdi. Endi o'tgan gal ko'rsatuvimizni birinchi sonida oxirgi mavzuyimiz Jahongir Otajonov haqida edi, ya'ni uning qaddi baland qo'shig'i haqida edi. Haqiqatan ham bu qo'shiq oxirgi 2-3 oyda juda hit darajasiga ko'tarildi. Unga cover masallari ham ancha aylandi. Nafaqat o'zbeklar, bolalar, challenge ga aylandi. Bolalar balki xorijlik, o'sha koreyanikini ham ko'rdim, koreyalik, yaponiyalikni ko'rdim, shunaqa cover variantlarini aytganini va kecha kuni Jahongir Otajonov o'zining rasmiy sahifasida ozarbayjonlik qo'shiqchi shu qo'shiqni aytgani haqida ma'lum qildi va ozgina o'sha klipini ham qo'ydi. Demak, hozir reytingda birinchi bo'la, mana bo'lar ekan, mana bo'lar ekan, bo'lar ekan o'zbeklar qo'shiqni boshqalardan emas, balki o'zbeklardan ham o'g'irlaydigan. Ha, biznikini ham aytishar ekan, biznikini ham aytishar ekan. Jahongir Otajonovga rahmat demoqchiman. Men shu yilgacha mana shu 40 yildan san'atda bo'lsam, hali biror marta bir chet ellik xonandani, o'zbek xonandasining qo'shig'ini olib aytganini eshitmaganman-da. Jahongir mana kimniki haligi chetdagilarni qo'shuvlarini olib o'g'irlagan bo'lsa, Jahongir rashvat qildi hammasini. Hisoblashib qo'ydi u. Hisoblashib qo'ydi. Qayil, qayil, qayil. Endi trend mavzu deganiga, o'sha Realga Zayniddin Zidan qaytib keldi. Ha, qaytib keldi. Bu mavzuda gapirishni ikkala mana mutaxassisga qo'yib beramiz. Zayniddin Zidan qaytib keldi. Endi bilasizlar, 3 marta endi oxirgi qilgan ishlar Realga 3 marta Realni Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib qildi. Men endi yaxshi ma'noda ketma-ket, ketma-ket albatta. Yaxshi ma'noda haligi raqiblarimiz bor-ku, Barselonada hazillashib turamanda. Yo, men qarang, oldindan birdan so'rayman, shu Zaynidizdan men mishmishlarga qaragan bizani mahallaning ayollari shunaqa deyapti. O'zimiz Uchqo'rg'ondan, sizning qishlog'ingizdan deyishdi, rostmi shu? Yo, yo, yo. Ha. Qo'shni qishlog'dan nima? Jazoirdan. Jazoirdan Fransiyada turadi. Jazoirdan. Jazoirdan. Endi bahrdan Zayniddin bo'lganlarga shuna bo'lib ketdimi ketdi. Balki mana shunaqa deb o'yladim. Zayniddin. Zidanni bo'lsa balki. Hozir endi Real birdak yutqizyapti-ku. Bu yil Chempionlar Ligasi. Kecha Ajax bilan o'yinda chiqib ketdi. Yutqizyapti-ku birdak. Bu deysa biz hali xavotirga solmaydigan, bemalol gapiradigan narsamiz bor. Biz 3 marta ketma-ket olib qo'ydik. Kubokka. Yana Real 30 yil o'ynamay tursa, sizlar yetib olishingiz mumkin degan gap. Albatta, bu voqeaga bag'ishlangan turli memlar ishlandi, turli karikaturalar chizildi, yaxshi e'tibor berganmiz. Mamaning karikaturalari juda chizildi. Endi bundan buyog'iga Real o'zini qaddini tiklaydigan bitta karikatura deganingizga esimga tushib ketdi.
Atletico Madrid bilan Juventus o'ynadi. Atletico Madrid endi oldingisida yutgan Diego Simeone nimani treneri Atletico'ni. Agar Juventus comeback qilsa, ya'ni bizni yutib chiqib ketsa, men Madrid ko'chalarida tarvuz sotaman debdi. Kim ay yozdim? Yozib qo'ydim. Bu yil tarvuz ekdim, patpalyonka. Ha, sotadi. Madridga eksport. Eksport to Madrid. Diego Simeone sotadi deb yozdim. Bir pasdan keyin ana karikaturalar kelishni boshladi. Diego Simeone tarvuz sotib o'tirdi. Priyama es shahar, Toshkent es shaharda o'tkazib qo'yishdi. Odamlar savdo qilib o'tiribdi. Ki futbol valensiyalari ham fanatlari ham juda bir-biriga shunaqa endi qo'pol demayman-u, lekin fantaziyasiga qoyil qolasizlar, lekin futbol muxlislarini ham. Haliga Chelsea'ni emblemasi bor. Chelsea jamoasi. Hamma jamoani o'zining emblemasi bor-ku, endi Real Madridning ham Chelsea jamoasida sherni, haliga dumaloq nimani ichida sherni turgan nimasi bor-da. Xulosa qilib yutkizgandan keyin endi qarang. 6-0 ga yutkizdi. 6-0 ga yutkizdi. 6-0 ga yutkizganiga al futbol fanatlarini qara, haligi dumaloq ey bilmasdan sher chiqib ketyapti tashab. Bari, bari deb chiqib ketdi. Bari deb bilmasdan tashab chiqib ketyapti sher. Shunaqa haligi karikatura qilib jo'ratdi. Qoyil qolasan. Endi bizni ko'rsatuvimiz va achiq shuk loyihasi ijtimoiy tarmoq muhokamasi bo'lgani uchun Muslimjon, hozir shu o'rinda bir narsa kelib qoldi menga. O'rmonda quyon yubiley bo'pti-da. Quyon yubiley bo'pti. Hamma hayvonlar haligi nima deydi, sovg'alarni olib quyonni tabriklagan boramiz debdi. Shunda o'rmonning chetida bo'rilar ham to'planishibdi-da. Bo'lib biz ham borishimiz kerak. Har holda quyon tog'ani yubileylar ekan. Nima sovg'a qilamiz? Sovg'ani kelishibdi. Deb ularni konvertga solib, konvert ustiga yozish kerak endi. Yozishga nima deb yozamiz debdi. Bu do'stlar desak o'xshamaydi. Biz qachon quyon bilan do'st bo'lganmiz? Bo'lmagan narsa o'rtoqlar. Keyinlar og'aylar desak, yo'q, og'aylar ham deb bo'lmaydi. Biz quyon bilan og'ayni bo'lmaganmiz. Nima deymiz? Yo'qsa to'dasi deb yozamiz bo'rilar. To'dasi desak qo'pol, yubileyda bayramda quloqqa g'alati eshitiladi. Desa bir qarroq bor o'tirganiga aytib Facebook toshlar ha, tovar bo'ldi. Facebook toshlar. Facebook toshlar. Endi Facebookda va ijtimoiy tarmoqlarda trend mavzular ko'p bo'ldi. Mart oyida ham jumladan bitta mashhur psixolog chiroyli bir taklifni bildirdi. Erkaklar qomentasini tuzish kerakligi haqida. O'zi bilmadi, erkaklar qo'mitasi bizga kerak. Bizdanmi endi O'zbekiston psixologlaridan biz ishimizdan chiqdik. U erkaklarning hammasining o'zining qo'mitasi bor, nima qiladi qo'mita? Qo'mita. Har birimizning o'zimizning shaxsiy qo'mitamiz bor. Qo'mitamiz bor. Qanaqa u? Endi bu ijtimoiy tarmoqlarda turlicha talqin qilindi. Aslida endi psixolog opamiz bugun oilalarda ajrashishlar soni bir qadar ko'payganini va unda erkaklarning ishtiroki ko'proq bo'layotganini sabablarini bir aytgan qoldi. Ayol kishidan bo'lganmi bu taklif? Endi ayol psixolog. Endi erkaklar qo'mitasi bo'lsa Botir aka ijtimoiy xizmatlar ko'rsatilar ekan-da erkaklarga. Albatta-da. Erkaklarga choyxonada chiqqandan keyin har xil ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish kerak. Qo'mita javob berish kerak. Yo'q, uy bechora chiqib zo'rxa yurib uyini topib boradi, 4-chi etajga chiqsa uyga kirgizmaydi. Xotinni erkak qo'mita olib kirib qo'yadi ichkariga. To'g'ri yo'qyapti. Yana nima taklifni bildiryapti erkak qo'mita? Qani? O'zi umuman bu taklifni bildirishdan maqsad shunday bo'lganki, endi ayollarni masalan qo'mitasi bor, ularni himoya qiladi degan mazmunda fikr bildirildi. Demak, erkaklarning qo'mitasi erkaklarni himoya qilar ekan. Hazil gaplar. Yoshlarni kuyovlikka tayyorlaydi, nima qiladi? Bu yaxshi taklif bo'libdi, Botir aka. Yo'q, lekin yoshlarni kuyovlikka tayyorlash masalasida men qo'shilaman. U qo'mita bo'ladimi, vazirlik bo'ladimi? Mana shu narsa kerak. Botir aka, men qaysi ma'noda aytdim? Kuyovlikka tayyorlash ma'nosi bu to'ylarga o'zimizni yigitlarimizni bir sog'lom tarbiyalash qaysi ma'nodaki mana bo'layotgan sarf xarajatlar to'ylarda kuyov tomon haligi kiyim kechak qildirishi boshqa bu rasmiy muhokama bo'ldi. Bu o'zi to'g'ri. Buni ko'p gapiradi. Aynan mana shu mavzuga. Ijtimoiy tarmoqdan keldi. Menga Telegramdan keldi bu mavzu. Aynan menga kelgan ekanman jizdida endi qarang. Aynan dolzarb mavzu. Bu tarbiya ahamiyatga ega bo'lgan narsa. Mana qarang. Mebelsiz kelin olaman debdi. Orsizlikmi? Yoki pastkashlik. Hodisotga hayron qolaman. Sizda qanday fikr bilmam, lekin men mebelsiz xotin olaman. Hozir. Emish epli kelinlar sepli maqolinga o't tushsin, xo'pmi? Uyingizda bir mujik yo'qmi? Men mebelsiz xotin olaman. Qilgan emish orzu havaslar o'g'lin sotib qo'ygan nokaslar. Bo'ldi qiling, ey mol parastlar, men mebelsiz xotin olaman. Italyancha mebeldan ko'ra
kel zax yerda yotaylik jo'ra. Kuyov salom qilgim yo'q sira. Men mebelsiz xotin olaman. Qoyil. Turetskiy sarpo qilmabdi, debdi erkak va to'y to'xtabdi. Kuyovchak, bu ishing bo'lmabdi. Men mebelsiz xotin olaman. Xotin oling iymon bilan bas. Men mebelsiz xotin olaman. Qoyil. Tovut berib qo'ysang xotinga, bir kun kelib solsa betinga, yumshoq mebel botar ketinga. Men mebelsiz xotin olaman. Tinglang do'stim, mendagi ohni. Bu urflarni yulib otaylik. Ummatimiz Rasulullohni. Kel mebelsiz xotin olaylik. Ya qoyil. Qarang, yuragingizga rahmat. Ofarin. Men o'sha she'rni avtori kim bilmadim, lekin imkoniyatdan foydalanib minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Gap bo'lishi mumkin emas. Menga yoqdi, zo'r. Shu ijtimoiy tarmoqda qo'yishdi buni ham. Yangi kelinni qaynanasi nimaga olib boribdi? U yerda uchtaqa sarf-xarajatlar ham ko'pda, lekin chaqirdi deydi. Kelin yosh kelinni chaqirishadi. Kelinni tog'alari, kuyov tog'alari, amaki xollar chaqiraveradi. Ularga chaqiriq deydi. Hali sarpo suruvlar, hamma narsa qilinadi. Endi dasturxon chaqirdi. Kelin, yangi kelin kelarmishdi. Osh, ana sho'rvani ichibdi, osh yeb, pistalarni chaqib, mana shuna qilib olib yeyarmishdi. Qaynasi chimdalab-chimdalab qo'yar ekan. Ha, yangi kelin. Yangi kelinni chimdalab-chimdalab qo'yib, keyin uyga kelganda aytdi-ya. Kelin qanaqasi sharmandaga o'ldirdingiz. Kecha 5 kunlik kelinchak bo'lsangiz, nozingiz bilan ozgina-ozgina yeb o'tirsangiz, voy onajon kechirasiz deb u ham kechirim so'radi. Endi 3 kundan keyin yana bitta chaqirdik bu. Chaqirdi bu. Borsa hammaga ovqat kiritdi Mastava kelin. Menga kasada olib kirmang, bitta pelacha olib kiring. Ayya, qo'ysangizchi. Kasada olib kirib, yo'q. Qo'qqisa qolib ketaveradi. Yo'q, qolgan ovqat yomon. Pelasi edi, mana shuncha olib kiring. Mayli endi, kelin, ham mehmon deb aytganini qilib, yarim piyola mastava olib kirishdi. Piyolada. 11 piyola mastava ichibdi, 10 piyola osh yetdi. Endi bu bo'lgan voqeada. Bo'lgan voqea. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan voqealar ancha bisyor, ulardan yana bittasi O'zbekistonda uy hayvonlariga pasport beriladi degan voqea bo'ldi. Uy hayvonlariga umuman pasport berilish haqida. Yo, o'zi pasport berilish kerak. U pasport, men bu taqa qo'g'oyaga qo'shilaman bu fikrga. Sabab pasport berilsa itlar emlanadi, mushuklar emlanadi. Yo'q, doimiy nazoratda bo'ladi. Yo, bu menda masalan mani boshimda o'tgan. Qamchiq dovonidan bu kuchni sotib oldim. Keyin olib keldimda bir akamga sovg'a qildim. Undan oldin pasport emlatgani borsam, yo'q, o'zimizdan o'zimiz emlamaymiz. Oldin bunga pasport qonuniy qilib pasport ro'yxatga olinar ekanda, pasport olasiz, keyin emlaymiz. Ha, mayli olaman. Nechim bo'ladi? O'sha paytda 3000 so'm, 3,5 ming so'm. Beraman 3,5 ming so'm. Mayli, pasport oching. Xo'p, otini nima qo'yasiz? Nima? Qoplon qo'yaman. Qoplon. Masalan, ha, intervensiyaga, hojon, ha, meniki. Ismingiz Iskandar, familiyangiz nima? Hamroqulov. Ha, yaxshi. Xullas, qani emla pasportlarni berdim, men qaramanman. Uyga kelib ochib qarasam, Hamroqulov Qoplon deb qo'yibdi. Yo, shuni kulgim qisdi, bir g'ashim keladi. Demak, hozir yangi olinadigan pasportlar ham mana shunday bo'larmikan, masalan, egasini nomiga masalan ro'yxat qo'yish. Yo, shunaqa bo'ladigan bo'lsa, azaldan shunaqa mana mana ko'rgansan, 3-4 ta itlarim bor mani ham bog'da. Uyda bog'da. Ha, ko'rganman. Baron bor. Siz bir 8-ta pasport olishingiz to'g'ri. 8-ta pasport, eng qizig'i, masalan, Tyson bo'lsa, Botir Tyson deb yozilgan. Biz endi hazilga yo'yapmiz. Aslida jahon tajribasida ham bu narsa bor. Endi bu har birta uy hayvoniga pasportni berilishi, hujjatlashtirilishi bizda ham boshlandi. Sababi har birta o'sha jamiyatda, har birta xonadonda mavjud bo'lgan bu hayvonlar agar ro'yxatga olinadigan bo'lsa, uni ma'lum bir o'ziga xos bazasi shakllanadi. Hujjatlar. To'g'ri. Masalan, azar kasalliklarga qarshi emlash oson bo'ladi va undan tashqari eng muhim jihati borki, masalan, uni ichida nafaqat itlar, balki o'sha qo'ylar, parandalar hammiki, parandalar hammasi. Ay, qarang, qo'ylar ovqat xavfsizligini ta'minlashda nazoratida. Ha, sizni to'g'ri tushundim, ukajonim. Bismillah, lekin qirda 10 mingta qo'y bor odam qanaqa 10 mingta qo'yga pasport oladi? Yo, uni u ham qo'yaring. Botir aka, sizni qo'shni bor, qushxonasi bor. Hali uyingiz oldida borganmiz. Qushxona bor-ku. Ular keyin har birta so'ylgan qo'lga svidetelstvo o smerti berishdi.
Yana bir muhokamalarga arzirli voqea sodir bo'ldi. Endi bu Daryo degan internet nashrida xabar berildi. Andijonlik 38 yoshli ayol 10-inchi farzandini dunyoga keltirdi degan xabar. Bu juda chiroyli. Umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsan azizlarim, siz bu xonadonni 10-inchi farzandini tabriklaymiz. Lekin 10-inchi farzand, lekin umuman farzand ko'rish borasida bilasizmi? Rossiya tarixida bundan 200 yil oldin yashab o'tgan ayol hayoti davomida 69 ta farzandni dunyoga. Bu rekordni hali ishib qaytalamadi. Hali qaytarilmasi kerak. Demak, bundan 200 yil oldin yashab o'tgan. 200 yil oldin yashagan. Rossiya fuqarosi bo'lgan. 69 ta. Hali bizda umid bor ekan Andijonlik opamizdan. Endi 38 ga kiribdilar, 10 ta. 5 ta bolasi uyga kelmay qolsa ham bilinmay ketadi, deb otay. Bolalarni chaqir, bir gaplashaylik desa, majlis qilish kerak. 69 ta maktab zalini olish kerak. Mana o'rtoqlar, mana shunaqa paytda, ko'p farzandli paytda erkaklar qo'mitasi zaril o'rtoqlar. Kerak. Mana shu yerda erkak qo'mitasi kerak bo'ladi. Ha, albatta kerak bo'ladi. Hamma narsaning o'zini o'rni bor. O'zi quvonchli xabarlar qatorida albatta odamni qalbini larzaga keltiradigan, qayg'uga soladigan dunyoda voqealar ham sodir bo'ldi. Jumladan mana eshitgan bo'lsangiz kerak, Yangi Zelandiyada bo'lgan qirg'in, ya'ni terroristik aktda bo'lgan ish. Endi terakt muhokama qilindi. Endi bu yerda hisob bersin shularni hammasiga. Bu endi bitta fikrni isbotida. O'zi umuman terrorizm atamasini ma'lum bir dinga nisbatan bugun qo'llash keng tus oldi. Endi kimlardir tomonidan uyushtirilayotgan axborot xuruji, lekin bu bugungi voqea, o'sha bo'lib o'tgan voqealar ko'rsatdiki, umuman terrorizm bu millat ham, din ham tanlamaydi aslida. Aslida shunday. Bu voqeaga ko'pchilik munosabat bildirdi, o'zining qayg'usini ko'rsatdi. Eng qiziq joyi o'sha haligi boshqa din vakillari ham, nasroniylar ham masjidni oldiga kelib, katta-katta oldiga plakat yozib olishib, sizlar bemalol namozingizni o'qib chiqinglar musulmonlar, biz sizlarni qo'riqlab turamiz dedi. Qarang, boshqa din vakillari bu hamma o'zini hamdardligini bildirdi bu voqeaga. Iloyim bizni yurtimizga ko'z tegmasin, osmonimiz mana shunaqa musaffo bo'lsin. Bundan tashqari yurtimizda ahamiyatga molik voqealar ham sodir bo'ldi. Mana Toshkent shahrida ko'p tarmoqli Humo Arena ishga tushdi. Mana shu bayramga chiroyli, juda ham konsert bo'lgan. Nikolay Baskov oborda, Viktor Qizimov kimi Dildora Rustamovna ketdan kir ko'rib chiqdi. Oyog'i singan bo'lsa hamchi ikkita joydan to'g'ri. Bilan chiqib sahnada ashula etdi. Qoyil qoldim men lekin. Oyog'i singan ekanmi? Ha, keyin shirkunchikka qo'yib berishdi. Lekin men endi qurilish bo'lganda o'tib ketganmiz, yondan ko'rganmiz. Kecha ko'rib shunaqa xursand bo'ldim. Shunaqa muhtasham, chiroyli mana bizni arena sport majmuamiz, katta majmuamiz. O'rta Osiyoga uzuki ko'z qo'ygan deb bekorga ta'rif bermadingiz boshimiz. Albatta. Men o'sha nimada ko'rganda ham havas qildim. Bolalarimdan bir darrov haliga zakaz deydimi? Dada Ashatga olib borasiz-a? Buyurmang. Yo'q, siz kichkina o'g'lingizni xokkeyga bering. Mana shu Humo Arenada o'ynaydi, xudo xolasa. Ya ular realchi bo'ladi u. Desam endi Arsdan xokkey chiqadigan bo'lsa, eshiklarni xokkey tayyorchasini dutroq chovurmasa bo'ladi. Va desam beraveraman Botir aka. Ya'ni olganda bu saroy, bu koshona haqiqatan ham yurtimizni sportiga katta hissa qo'shadi. Nimagaki agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, 12,5 ming kishilik o'ringa ega ekan. Juda katta ko'rsatkich. 12,5 ming kishilik o'rin. Nafaqat qishki sport turlari uchun, balki xokkey, undan tashqari o'sha figurali uchish, futzal, basketbol, turli shoular, boks, shou biznesga ham juda katta. Fotolar menda bitta taklif bor. Xo'p. Mana shu o'zimiz, mana shu jamoa. Keling, ertaga kendinga bir yo'q, ko'zimiz bilan bir buniyat bo'lgan narsani ko'rmaymizmi? Shu taklifni kiritaman. Boramiz? Albatta. Boramiz. Azizlarim, bizni kuzatishda davom eting. Yurtimizda Navro'z chukuhi, bu achchiq chuchuk loyihasi milliy telekanal. Keyingi hafta yana uchrashamiz degan fursatga ozgina vaqtga xayrlashib qolamiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.